Xotira va qadrlash kuni mamlakatimizda vatan ravnaqi, tinchligi va himoyasi yo'lida ko'rsatilgan qahramonlik unutilmaydi shiori ostida keng nishonlanmoqda. Sana munosabati bilan yurtimizning barcha hududlarida, mahallalarda, xotira maskanlarida urush faxriylari va halok bo'lganlar xotirasiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazildi. Hamkasblarimiz bir qator manzillarda bo'lib, ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarda ishtirok etdi. Hozir e'tiboringizga havola etiladigan lavhalar ketma-ketligi shu haqda. Ohangaron tumani Qoraqitoy qishlog'ida xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Ikkinchi jahon urushida halok bo'lgan yurtdoshlar xotirasiga o'rnatilgan yodgorlik poyiga gulchambar qo'yildi. Tadbirga tuman hokimligi vakillari, nuroniylar, harbiy xizmatchilar, maktab o'quvchilari hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Ushbu marosim vatan ravnaqi, xalq tinchligi yo'lida kurashgan yurtdoshlarimiz xotirasini e'zozlash hamda bugungi avlod qalbida vatanparvarlik tuyg'usini mustahkamlash maqsadida o'tkazildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar Ikkinchi jahon urushi yillarida ko'rsatilgan jasorat, xalqimizning sabr-toqati va fidoyiligi haqida so'z yuritib, hozirgi tinch va farovon hayot aynan ana shu jasur insonlar tufayli barpo etilganini ta'kidlashdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi tomonidan urush davrida fidokorona mehnat qilgan faxriylarimizga ko'krak nishonlari topshirildi. Jarayon davomida yoshlarga o'tmish ajdodlarimizning jasorati, qat'iyati, bag'rikengligi, sabr-toqati haqida keng ma'lumotlar berildi. Xususan, urush yillarida evakuatsiya qilingan bolalar va boshqa millat vakillariga ko'rsatilgan yordam, xalqimizning mehmondo'stligi va saxiyligi haqida misollar keltirildi. Front ortida mehnat qilgan va nafaqadagi qariya hamqishloqlarimiz yurtimizda o'z davrida o'zini halol va esda qoladigan mehnatlarini o'zlarini ko'rsatgan insonlarni yig'ib bu yerdan bir diydorlashdik. Boshdan o'tkazgan qiyinchiliklarni ular yoshlarga gapirib berdi. Yoshlarimizni mana shu hech bir manfaatsiz, hech narsadan umid qilmagan holda xalq uchun, yurt uchun, vatan uchun xizmat qanday qilish kerakligi bo'yicha ular o'zlarining maslahatini berdi. Ular bundan buyon ham yurtimizni mana yaratib berayotgan imkoniyatlardan to'liq foydalanish bo'yicha yoshlarimizga fan nasihatlarini berdi. Tadbir davomida Ohangaron tumanidagi 31 sonli bolalar musiqa va san'at maktabi o'quvchilari tomonidan tayyorlangan badiiy chiqishlar namoyish etildi. Vatan, tinchlik, mehr, oqibat, ona yurtga muhabbat mavzularida kuylangan qo'shiqlar va she'rlar barchaga ko'tarinki ruh, g'urur va iftixor tuyg'ularini ulashdi.